Pana ko'ring nima narsa tortish jarayoni bo'lib ketyapti hozir. Qarab aylantiraman bo'lmi buni? Buni kesilyapti. Bu mum kesilyapti? Mana mumlar ajratilib keyin barabanga aylantiriladi. Sal mana. Yo'q, qara bo'lay. Medagonka. Aylantirib pasali chiqarib olinadi. Yo'qlarga solish jarayonini ham hammasini ko'rsataman. Mumun narxi qanchadan bo'libdi buni? 70 ming so'mlar mumun narxi. Mana mumundan ham olaman deganlarga mumun ham sotiladi. Foydali tomonlar. Mumun foydali tomonlar. Ana shu yerda shu hammasi o'zi mana shular tortiladi ana shu yerda pavilyonga hammasi. Ichkaridan. Mana shu tortorlik asalni. Mana shu pavilyonimizdan tortilgan asal. Kimga kerak bo'lsa mana ekranda telefon nomerlarga telefon qilib qo'ng'iroq qilib kelib olib ketishlaringiz mumkin. Viloyatlar bo'yicha dastavkalar ham bor. Mana shuni o'z ko'rsatmadan tortilgansa. Asal tortildi mana shularga hammasiga. Yo'lim tamommi? Ha? Ha. Bu ikkinchi apparat. Turay dedim bu ham. Azomachda kimga kerak bo'lsa, asal mumidan kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar, shu ekran yuzaki telefon nomerlarga. Mana svejji, toza tortilgan asallar. Bu hozir yantoq paxta, yana nimadan olinadi? Beda, makka. Shunaqa asallardan. Aralashiga. O'tgan yilki asallardan ham bor, ha? 3 yillik asarlar. O'tgan yilki 3 yillik asarlargacha ham bor ekan masalan. Bosh pavilyondan tortilgan hozir asalan shu. Mana chiqdi bir tomondan ketdi. Ikkinchi tomon tashlayapti tortishga. Bo'limni aylantir.